Съёмка qilma degishadi. Guruchni aytsam, guruch. Daraxtlarni ham narxini so'rab. Ey, yo, chansimi? Chi. Assalomu alaykum, ahli YouTube aynalar, qandaysiz, zo'rsizlarmi? Salomatliklari zo'rmi? Charchamay yuribsizlarmi? Musofirdag'ilar charchamay yuribsizlarmi? Jannar zamon bo'lsin. Bugun 15-fevral, Guliston bozoridamiz. Bugun qo'ldan kelgancha mal bozorida, yana guruch bozorida olib chiqaramiz. Sizlar yozib qo'yingizlar, keyingi bozorga nimani olib chiqib narxlarni ko'rsataylik. Shuni bir kommentariy yozib qo'ysangizlar, keyingi bozorga nasib qilsa, Xudo xohlasa, shuni olib chiqaramiz. Jannar zamon bo'lsin, videoni oxiriga qadar tomosha qilingizlar. Aka, ира чанд гуфтасен? 40 та. 40 000 сомон deydi. Bozor ягон чӣ кард? Bozor 30 ta, bozor 30 000 xitoynalar. Bozorning eng katta buqalaridan day. Siz buning narxi qancha? 15,5. 15,5. Bozor bilan narx qildimi? 14 qildi. Bozor 14 qilibdi. Bo'ldi. Buni qancha deyapsiz? Sizlardan 30 ta. Yaxshi emiribdi lekin. 30 ming deydi. Bozor bilan narx qildimi? Bozor hali narxi qani yo'q. Tarozi tortilaymi? Necha kilosi? Примерно 5 million Bilan lekin zo'r semiribdi. Yaxshi semiribdi. Bugun mal ham yaxshi kiribdi. Buzov, sigir bu qancha bo'ldi? 19 ming deyman savdosi. 19 ming. Yana mamla. Bozor nechi qildi? 17 qildi. 17 qildi. No, erkakmi, urg'ochi? Urg'ochi bolasi. Bolasi urg'ochi ekan. Necha litr suti bor? 6 litr suti bor. 6 litr. Yaxshi sigir ekan. 15 000? Bozor чанд кадеста? 13 213. Buqacha yoki? Bolasi buqacha ekan. 15 ming deydi. 15 000, ha? 15 000. Bunisini qancha deyapsiz? Bunisi 17. Bunisi 17. Balasi erkakmi? Ha, erkak. Erkak. Bunisi-chi? Bunisi 19. Bunisi 19. Balasi? Urg'ochi bola. Bunisini bozor qancha qildi? Bunisi 14. Bunisinchi? Bunisinchi? Qayoqmi? 20 ming. Chand pul kutasan, aka? Qancha deyapsiz buni? 27. 27. Bozor bilan narx qildimi? 25. 25. Bu urg'ochimi, erkak? Erkak bolasi. Erkak bolasi erkak ekan. Bozorning eng oldi sigirlarida. Ham yaxshi ekan. Yosh axir. Zo'r sigir ekan. Necha litr suti bor? 4-8 litr bo'lsa. Buzovli sigirlar qimmat deganlarga, ha, buzovli sigirlar qimmat degan mana buva sigir narxi qancha deysiz, aka? 20 ming yana muomalasi bor. Ha? Bozor necha qildi? Bozor 16 ming bo'ladi. 6 ming. O'sha 7 oylikmi shunday borda. Necha deyapsiz aynan buni? 11,5. Bozor bilan narx qildimi? Har xil. Eng baland qani qancha qildi? 10,5. 10,5. Buni olasizlar, только baylaysizlar jemga. Qancha deyapsan buni? 14,5. 14,5. Bozor bilan narx qildimi? 13 ming. 13 ming. Aynan sizniki necha pul bo'ldi? Necha? 11? Bozor bilan narx qildimi buni? Ha? 10 da savdo qilamiz deyapti. Ha. 10 qilyapti. Ana so'raganlar uchun. Buni qancha deyapsiz aynan? 16. Bozor bilan narx qildimi? Bozor 14 qildi. Yoshxona sigir ekanda, mal qilaman deganlar uchun. Shunday sigir. 20 bo'lishi. 20 bo'lishi balasi. Balasi urg'ochimi? Erkak ekan. Bizlar bunday urg'ochisini faqat erkagini Yo'q. Bozor necha qildi? Bozor 18, 19 har xil, 19,5. 19,5 qildi. Qancha suti bor aynan? Sal. Bilasizlar. Bu jeyishiga Ha, bog'liq. jeyishiga bog'liq. 4, 5, 6 ham beradi. Yaxshi bo'lsa. Qancha ko'p desa, shuncha ko'p hali qilar ekan, ha. Bu qancha deyapsan, ha? 5,5. Qo'zili qo'y egizak turibdi-da. 5,5. Qo'shqar. Ha, ikkovi ham qo'shqor. Narxi qancha haligi qancha qilyapti bozor? 4700 qilyapti ekan. Qo'zilar. Qancha deyapsiz aka bu qo'zi? Hozir 25. 25. O'chaydi, ha? Bozor necha qilyapti mana? 22. 22. Qancha deyapsiz aynan? 3,5. 3,5 mi? Bozor necha pul bo'ldi? 26 dan aldım. 26 dan aldım. 26 olibdi o'zi. Yaxshi. Mana bitta qo'ziloq. Qo'y. Buni qancha deyapsiz aynan? 4,5 ming. Bozor bir narx qildimi? 4 ming. Balası qo'shqar emas. Bolasi qo'shqor ekan. Ahmet seni ko'radi Karim degan. Adra qo'yib berib yuborsangiz buni, rahat qilib jeydi-da. Necha deyapsan ya buni? 5 ta. 5 deyapsiz. Bozor bilan narx qildimi? 44. 44. Bolasi erkakmi? Urg'ochi, bolasi urg'ochi. Aynan bu qo'zilar qanchadan deyapsiz? 1400. 1400. Dani har bittasi 1400 dan. Yo'q, bunov bo'lak. 500 uloqcha. Uloqcha 500, ana 1400 so'm ekan. O'mlasi bor. Aha. Bozor necha qildi? Bozor 12,5 bor. Sut ichaqan qo'zilarda. Yo'q, o'lchaydi bular. O'tchaymi? Ha. O'tchay ekan. Bular olib qoldi. Aynan buni qancha deyapsiz? Qo'chqor. Qancha? 3000 deydi yana. Bozor necha qildi aynan? Bozor. Bozor qani? Bozor hali qimmat. Aynan buni qancha deyapsiz qo'zili qo'y? Buni 4,5 deyapti. 4,5. Birinchi tuvish. Ha, birinchi Nov bolasi. bolasi. Bozor necha pul qildi bunisini? Bozor hali ishlaysan. Bunisichi? Bunisini qancha deyapsiz? Bunisini 4 deyapti. 4 deyapsiz. Buni ham bozor bilan narx qildimi? Yo'q, 37. 37. Qo'zilar katta qoldi. Qanchadan deyapsiz aynan buni? Buni 2450 dan. Buni 2400 dan. 2450 dan. Ha, 2450 dan bozor bilan narx qildimi? Bozor 2200 dan qilyapti. Bozor 2200 dan. Erkakmi, urg'ochimi bular? Birov urg'och, birov erkak. Erkagi qaytdisa, Ikkovi shu bir narxda. ikkovi shu bir narxda. O'tchaydida, katta erib qolgan. Qo'shqor qo'zi 2,5 dan deyapti. Bozor bilan narx qildimi aynan? 23 dan bir joyda bermadi. 23 ta bir joyda bermadi. O'tchapman, bular orasida adra qo'yib berib cho'rta o'zi jiradi. O'tamuncha ko'garib qolgan kelib. Noyabrskiy qo'zilardan. Ya, kaki qushqora chang desen? Ya 4000. Bozor yagon chiqadi? Bu Чанд кад? Ира бозор чанд кад ака? 3,5 Katta qo'shqor ekan. Qanday takara? Bozorda shuncha mol kirganki, jirish qiyin. Qarab bilaman. Katta qo'shqor ekan. Chand guftasan aka? Shashini bozori gufta. Shashini bozori. Bozor yagon chiqadi? Bozor yagon chiqadi. Ya, bir hafta peş بازار سه‌شنبه رو به کردنش. 6000. 6000. Zo'r farbesh-da. Gap. Daraxtlarni ham narxini so'rab. Yo, chansimi ya? Chi? 35 simi. Ina yoshchi? Bodom. Bodom adı 50 simi. 50. Xurmochi? Xurmo 25 simi, 20 simi. Ina ish 10 simi. Yosh 10 simi. Ichi? این زردالو. زردالو. ای دونش چند سمه ایران؟ 15 دهی بی. 15 دهی. ایس işte بسیار بوده بیاد چکنه. اینا زردالو. این چند سمه؟ Bu 30 سم. این 30 سم. نوک چی؟ نوک 35 30 سم. Ina yo'qchi gilos. Gilos 30 so'm. Gilos 30 so'm. Rahmat. Hey, gulo چند سمای؟ اینا ایش؟ گل 10. ایش چی؟ دهیه اما. همش دهیه. شیاب گیری اکد. سه تاش 20. سه تاش 20. رحمت. Aka aka archa چند سمای؟ Archa. Sizda nima? E, archa چند سمای aka? Archa 20 so'm. 20 so'm donash. Archa zo'r archa ekan, teksa bilan. Guruch necha so'm guruch? 7. 7 so'm. 7 so'm. Nima lazermi? Lazer. Lazer. 13 so'mmi? Bular ham 7 so'mdanmi? Bu yubiley 9 so'm ekan. Dibez. Dibez necha so'm? 4 so'mmi? Guruch qancha deyapsiz ma'lum? Guruch. Mana aynalar videomiz ham oxiriga yetdi. Mal bozorlarida ham syomka qilib chiqdik. Daraxt ko'p kiribdi, daraxtlarni ham syomka qildik. Bir narsadan xursand bo'lganim, oldindan video endi syomka qilaman deganingizda siraza syomka qilma deguchadi, lekin shu odat olibdi. Bunisi plyus taraf. Короче, xalqimiz ham rivojlanyapti-da. Zo'r nasib qilsa bundan buyoq tomoshalarni bizning kanalda kuzatasizlar. Jonlari zamon bo'lsin. Like, podpisatsiyani bosishni unutmanglar. Like bosganlarga ham addi shu rahmat. Sizlar qo'llayapsizlar, biz video chiqaryapmiz. Jonlari zamon bo'lsin.